assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar sizlardan kelayotgan o'tkir savollarga batafsil bafurja ilmiy asoslangan javoblar tayyorlash tavsiya etilayotgan dolzarb mavzularni har tomonlama chuqur tahlil qilish maqsadida biz munosabat ko'rsatuvini maxsus sonini tashkil qilishga qaror qildik bizning bugungi ko'rsatuvimizda iqtisodiyot fanlari doktori nodirbek aka rasulov doimiy hamkorimiz yuridik fanlari doktori xayrulla ruzmetov iqtisodiyot fanlari nomzodi muhsin aka xolmuhammedov ishtirok etishmoqda bizning bugungi maxsus ko'rsatuvimizning birinchi soni aynan siz tomoningizdan keng muhokama qilinayotgan bahs va munozaralarga sabab bo'layotgan byudjet mavzusiga bag'ishlanadi ya'ni bu byudjet qanday shakllantiriladi qanday taqsimlanadi va byudjetni ijrosi qanday mexanizmlar vositasida nazorat qilinadi va ikkinchi bir dolzarb mavzuyimiz bor bu nodir aka tashqi qarz mavzusi tashqi qarz nima u qanday yo'naltiriladi va tashqi qarzni yalpi ichki mahsulotimizga nisbatan necha foizgacha olish mumkin birinchi demak byudjet bu mamlakatni eng asosiy iqtisodiy vositalardan biri bu masala demak har bir oila har bir insonga taalluqli ekan va qolaversa byudjetimiz xalqimizni mehnati orqali shakllantirilar ekan albatta bu xalqni nazorati ostida bo'lishi kerak bo'lgan masala chunki har bir insonga taalluqli shu o'rinda aytishimiz kerakki davlat rahbarimizni tashabbuslari bilan bu borada keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda va aynan byudjet masalasi xalqni nazorat ostiga qo'yilishi borasida yangiliklar islohotlar demak qo'llanilmoqda ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab demak byudjetni nazorat qilish masalasi uni tasdiqlash masalasi deputatlarni demak shu masalada vakolatlari biroz ancha kengaytirildi ya'ni demoqchimizki ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab davlat byudjeti har yili qonun darajasida de, qonun bilan tasdiqlanadi va bu bo'yicha alohida maxsus qonun qabul qilinadi deylikki mana ikki ming yigirma ikkinchi yilga mo'ljallangan davlat byudjetimiz o'ttizinchi dekabr ikki ming yigirma birinchi yilda demak qonun bilan tasdiqlangan bu degani agarda mana shu davlat byudjetiga biror bir o'zgarishlar kiritish kiritilishi ki lozim bo'ladigan bo'lsa zarurat bo'lsa hukumat tomonidan deylik chunki qonunlarni va byudjetni daromad xarajat qismlarini ta'minlab boradigan va harakatda bo'ladigan asosiy demak davlat organi bu hukumat ijro hokimiyati mana shuning uchun ular ijro hokimiyati tomonidan byudjetga har qanday daromad yoki ayniqsa xarajat qismlariga o'zgartirish kiritishmoqchi bo'ladigan bo'lsa bundan keyin qonun qabul qilingan mana qonunga o'zgartirish kiritishga to'g'ri keladi shuning uchun ular albatta deputatlarni oldida asoslab berishi kerak bo'ladi nima uchun davlat byudjetiga qarz olishmoqchimi tashqi qarzlarni olishmoqchimi yoki qaysidir sohaga mablag'larni ko'proq demak sarflash ehtiyoji paydo bo'lib qoldimi baribir xalqni nazorat ostida ya'ni deputatlarni demak roziligi bilan qonunga o'zgartirish kiritish orqali bu amalga oshirilishi mumkin bo'ladi endi far bundan farqli o'laroq ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha bo'lgan davrda qanday bo'lgan deyishganda hukumat uh, ma. mana shu oliy majlis qonunchilik palatasiga kelib ular mana shu davlat byudjetini asosiy okay. parametrlarini e'lon qilishardi va deputatlar qonunchilik palatasi qaror qabul qilar edi bor yo'g'i mana shu qaror bilan byudjet tasdiqlarini qo'yila vorardi va keyin hukumat mana shu byudjetni bajarish jarayonida o'zlari demak o'zlariga ma'qul bo'lgan demak holatda unga har xil o'zgarishlar kiritish kerak bo'lsa qarzlar olish kerak bo'lsa qarzlar bemalol tashqi qarzlar olishi mumkin ya'ni ular bemalol harakatda bo'laverardi hozir esa yo'q mana shu qonun bilan byudjet tasdiqlangandan keyin mana shu o'n to'qqizinchi yildan beri boshlandi shu yangilik va har bir byudjet gkiritiladigan o'zgarishlar faqat oliy majlisga kelib deputatlarning roziligini olib mana shu byudjet to'g'risidagi qonunimizga o'zgartish kiritish orqali amalga oshiriladi endi yani doimo odamlarni o'ylantiradigan bitta narsa daromad qancha xarajat qancha o'zbekistonda bu o'rtasidagi mutanosiblik qanaqa degan ya'ni raqamlar bo'lsa biz bilsak eshitsak deydi odamlar bu juda ham to'g'ri va haqqoniy savol marhamat ruxsat bersangiz marhamat bundan oldingi savolga ham ozgina <muchosurna> o'zimni munosabatimni bildirib o'tmoqchi edim ya'ni tashabbusli byudjet doirasida biz ko'rdik ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p ko'plab joylarda hududlarda o'sha yangi maktab qurilganiga yangi bog'cha qurilganiga yangi yo'l qurilganiga uni ta'mirlanganiga butun xalq chiqib ko'chaga shuni nishonlashdi albatta bu xalqimizni o'sha bu byudjet mablag'lari bu bizniki biz daxldormiz shunga daxldorlik hissi va tashabbuskorligini oshirishga xizmat qilish bilan birga taqqoslaydi oldin masalan bilmasdik qaysi hududdagi qaysi maktab qaysi ahvolda buni ko'pchilik vazirlik idoralarida yo'q bu maktabga emas bu maktabga pul ajratish kerak deb qarorlar qabul qilinardi endi bevosita o'sha tashabbusli byudjet portaliga kirsangiz o'sha yerda oltmish besh mingta oltmish besh mingga ya, yaqin tashabbusli loyihalar o'sha fuqarolar tomonidan joylashtirilgan har bir maktab har bir yo'l har bir tibbiyot muassasasi bo'ladimi boshqa suv masala masalalari bo'ladimi uni ahvoli manikidan yomonroq ekan deb taqqoslashi mumkinda ya'ni bu baribir umumiy hammamizga taalluqli bu byudjet hammamizni o'sha daromadlarimizdan soliqlarimizdan yig'ilgan byudjet hammaga doim yetmaydi bir vaqtni o'zida uni moliyaviy tomoni yetkazilsa ham uni masalan qurilish materiallari bilan ta'minlash yoki mutaxassis bilan ta'minlashni o'zi imkoniyati yo'q bu keyinchalik keyinchalik albatta eng ko'p ovoz to'plaganlarga yanada yana qo'shimcha moliyaviy mablag'lar ajratilyapti o'tgan yili o'n to'rtta tuman agar qamrab olingan bo'lsa bu loyiha pilot loyihasiga bu ikki ming yigirma birinhi yigirma ikkinchi yildan boshlab barcha ikki yuz yettita tumanlar qamrab olindi bu uh, bunga ajratilgan uh, summa ham besh barobar oshdi bir yarim trillion ajratildi va shuni ellik foizi kamida yo'l qurilishiga ajratildi endi uh, keyingi savolingizga o'tadigan bo'lsak marhamat mana uh, bizda yigirma birinchi yil o'ttizinchi dekabrda hurmatli deputatlarimiz tomonidan mana ma'qullangan byudjetimizda ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma uchinchi yil va yigirma to'rtinchi yilga byudjet parametrlari tasdiqlangan yigirma ikki yigirma ikkinchi yilda ol, oladigan bo'lsak konsolidatsiyalashgan byudjet daromadlari deb rejalashtirilgan summa bu ikki yuz ellik to'rt trillion besh yuz sakson ikki milliard so'm shundan davlat byudjetiga tushadigan daromadlar bir yuz to'qson to'qqiz trillion besh yuz milliard so'm davlatni maqsadli jamg'armalarini daromadlari ham bu yerda ko'zda tutilgan bu qariyb o'ttiz ikki trillion so'm o'zbekiston respublikasining tiklanish va taraqqiyot jamg'armasiga tushumlar e, qariyb e, 8,5 trillion so'm va byudjet tashkilotlarining byudjetdan tashqari jamg'armalariga e, tushumlar e, 14,5 trillion so'm atrofida endi xarajatlar qanday rejalashtirilgan bu zem, avalanba, ge, hazır, e, boşa, biz bilamiz avvalambor byudjet degani bu o'sha 1 yil oldinga, mana hozir yangi tajriba bo'yicha 3 yil oldinga biz o'sha taraqqiyot strategiyamizda belgilangan masalan masalalarni e, ko'rsatkichlarni ta'minlash uchun xalqimizni e, o'sha qiynab kelgan ko'plab e, muammolarni yechish uchun hozir yigirma ikkinchi yilga qo'yilgan maqsadli ko'rsatkichlarda e, konsolidatsiyalashgan byudjet xarajatlari ikki yuz sakson trillion so'm keyingi yilga uch yuz to'rt trillion so'm va yigirma to'rtinchi yilga uch yuz qirq yetti trillion so'm parametrlari belgilangan shundan davlat byudjetini xarajatlari 188 trilyon so'm davlatni maqsadli jamg'armalari xarajatlari 58 trilyon so'm davlatni maqsadli jamg'armalarga transferlar mana 26 trilyon so'mga yaqin nodir aka mana shu e, byudjet mablag'laridan foydalanish byudjetdan ajratilgan mablag'lardan xarajat qilishni nazorat qilishni mana 2022 yilda qaysi yangi mexanizmlari hayotga tatbiq etilyapti haqiqatdan ham mana chunki buni jamoatchilik bundan to'la boxabar bo'lishi kerak haqiqatdan ham masala to'g'ri ko'tarildi mana hozir xayrul akam to'g'ri gapirdilar umuman makro iqtisodiy ko'rsatkichlarni ichida oshu byudjet masalasi ya'ni shu byudjetni xarajatlari yoki byudjet siyosati bu mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy muammolarni qanday hal etilayotganligini ko'rsatadigan eng muhim vositalardan biri bu mana shu byudjet siyosati hisoblanadi siz hozir aytdingiz o'sha byudjet e, mablag'larini qanchalik to'g'ri taqsimlanishi va ularni qanchalik deylik e, maqsadli yo'naltirilayotganligi eng muhim vositalaridan biri bu ochiq byudjet portalini tashkil etilishi hisoblanadi chunki e, mana yana bitta muhim tomoni shu moliya vazirligi tomonidan ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab adashmasam to'g'rimi xayroli aka e, fuqarolar uchun byudjet xarajatini hisobotlari e'lon qilina boshladi Uh, bu uh, mana hozirgi bu masalani ko'tarish ya'ni o'sha yuqorida ta'kidlab o'tdingiz davlat byudjeti hamda o'sha davlat qarzi masalasida keyingi paytlarda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda turli xil doiralarda bu masalani keng muhokama qilinishi aholini biroz e'tirozlarini bildirishi yoki bu masalaga yani, masalagashu hozirgi uh, davlat tashqi qarzi yoki aytaylik byudjetni mablag'larini uh, qanaqa sarflanishi borasidagi uh, aholini e'tirozlariga sabab bo'layotgan narsalarda ham ma'lum bir ma'noda o'rinli sabablar bor qaysi ma'noda mana hammamiz xabarimiz bor mamlakatimizda juda judayam korrupsiyaga qarshi kurash avj olgan bo'lsa ham keyingi paytlarda shu davlat byudjeti mablag'larini o'zlashtirishda ma'lum bir korrupsion sxemalarni yo'lga qo'yilishi yoki aytaylik tenderlarni o'sha manfaatlar to'qnashuvi orqali amalga oshirilishi shu bilan birgalikda o'sha mahalliy hokimiyatlar tomonidan aholini eng dolzarb bo'lgan muammolariga emas aytaylik boshqa muammolariga o'sha mablag'larni sarflanishi aholini e'tirozlarini keltirib chiqarishga sabab bo'ldi bu natijada e, e, mana hozirgi kunda mamlakatimizda o'sha ikki ming yigirma birinchi yili yigirma ikkinchi sentyabrda shu e, davlat byudjeti mablag'larini maqsadli sarflash maqsadida e, tashabbusli byudjetlashtirish e, loyihasi e'lon qilindi büc bu nima degani tashabbusli byudjetlashtirish bu avvalambor o'sha byudjet mablag'larini taqsimlayotganda jamoatchilikni kengroq jalb etish hamda shu byudjet mablag'larini qaysi sohalarga sarflashda aholini ishtirokini kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi byudjetlashtirish o'zi nimani beradi degan savolga man javob berib o'tib ketay chunki masalani shunaqa qo'ydingiz siz bu uchta muhim masalani hal qiladi bu birinchisi oshkoralik ya'ni davlat byudjet mablag'larini qaysi yo'nalishlarga qanaqa sarflanayotganligini ko'rsatib beradigan bo'lsa ikkinchisi aholi bilan ya'ni o'sha e, boya mana hayrullo akam aytib o'tdilar e, bu byudjet aholini soliqlaridan tashkil topgani ya'ni o'sha mehnatlarini natijasi hisoblangani uchun demak ikkinchi masala shu e, byudjetimizni qanchalik ochiqlik va oshkoraligini ta'minlashda e, ikkinchi masalamiz aholi bilan mahalliy hokimiyat o'rtasidagi munosabatlarni e, yo'lga qo'yadi uchinchisi bu davlatni o'sha xarajatlarni qaysi qanchalik maqsadli yo'naltirilayotganligini amalga oshiradi shuning uchun mana hozirgi kunda xabaringiz bo'lsa kerak e, mamlakatimizda shu davlat byudjeti mablag'larini o'sha aholimizni bevosita shu xarajatlarni yo'naltirishda yoki e, aynan qaysi maqsadlarga qaysi e, deylik masalalarni hal qilishga jalb e, qilish maqsadida keng jamoatchilik e, nima deydi jalb e, qilish uchun tashabbuskor e, byudjetlashtirish jarayoni amalga oshirildi e'tibor beradigan bo'lsangiz juda yam bu keyingi paytda aholini shu byudjet mablag'larini taqsimlashdagi e, nima deydi berilgan imkoniyatdan aholi juda yam foydalangan va aholi juda yam e, bu narsaga e, nima desak bo'ladi munosabati yaxshi ekanligini ko'rishimiz mumkin chunki juda ko'p mamlakat mana holatlarda e, shunaqa bo'lganki e, turli xil e, tumanlarimizda qishloqlarda ichki yo'llar besh yil olti yil o'n yildan beri ta'mirlanmaganligi yoki transformatorlarni o'zgartirilmaganligi yoki aytaylik bolalar bog'chasi maktablarni ta'mirlanmaganligi ichimlik suv bilan bog'liq bo'lgan muammolar ancha vaqtlardan beri hal bo'lmay kelayotganei chunki o'sha mahalliy hokimiyat baribir qaysidir ma'noda ayrim emas ayrimlarini shu byudjet mablag'larini o'zlashtirish bu kimlarnidir daromad manbayiga ham aylanib qolgandi buni to'g'ri tan olish kerak shu masalalarni hal qilish maqsadida mana shu e, ikki ming o'n sakkizinchi yildan boshlab byudjetimizni demak o'sha e, taqsimlashda byudjet mablag'larini ishlatilishda ochiqlik oshkoralik tizimini joriy etish masalalari mexanizmlari joriy etila boshladi bu demak xalqimiz bu narsani ko'rib turibdi bevosita ishtirok etib turibdi Ma, man o'ylayman bu jarayonlar keyin ham davom etadi ya'ni boyagi siz bilan biz ko'tarayotgan o'sha korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan davlat mablag'larini o'zlashtirish bilan bog'liq bo'lgan qaysidir ma'nodagi holatlarga barham beriladi degan niyatdamiz byudjet mexanizmlarini joriy qilishda undan oqilona va samarali foydalanishda bizni mamlakatimiz qaysi rivojlangan mamlakatlarni tajribasini o'rgandi shunday mamlakatlar borki u yerdan byudjetdan oqilona foydalanish juda yuksak bir samaraga ega yuz foiz byudjetga ajratilgan pul faqat va faqat xalq manfaatlariga xizmat qiladi marhamat yeah. albatta xorijiy tajribani o'rganadigan bo'lsak byudjetda nima deydi byudjet sohasida juda katta ko'plab innovatsiyalar yangi tajribalar bor bizda o'zbekiston respublikasida mana oxirgi besh yilda kuzatadigan bo'lsak byudjetni ochiq shaffof nima qilish shaffofligini ta'minlash byudjetni samaradorligini oshirish bo'yicha ham ko'plab islohotlar qilib o'tilyapti mana mani hamkasblarim aytib ta'kidlab o'tishdi xorijdan oladigan narsalarimiz ham albatta bor bu avvalambor o'sha maqsadga yo'naltirilgan moliyalashtirish degan bir yangi fanda yo'nalish bor buni ko'pchilik rivojlangan davlatlar o'zida bosqichma bosqich amalga oshirib buni joriy qilib kelmoqda bu o'zi nima degani ya'ni mana bizda iqtisodchilar ko'p bilishadi xarajatni chegarasi yo'q ya'ni ba'zi davrlarda xususan masalan oldingi masalan sobiq ittifoq davrida juda ko'p qurilishlar juda ko'p obyektlar cho'zilib ketavergan cho'zilib ketavergan yakuniga yetmagan va oxir oqibat bu davlatni o'sha iqtisodiy tanazzuliga sabab bo'lgan asosiy omillardan bo'lgan endi bu maqsadga yo'naltirilgan byudjet tamoyilini kiritilganda ko'pchilik o'sha obyektlar aynan nima beradi nimaga yo'naltirilgan qanday samara beradi qancha masalan agar bu ta'lim tizimi bo'ladigan bo'lsa qamroq necha foizga oshadi ta'lim sifati qanchaga oshiriladi yo'l bo'lsa yo'ldan o'sha yo'lni qatnov nimasi qanchaga oshiriladi masalan qatnov tezligi borda to'g'rimi tibbiy masalalar bo'ladigan bo'lsa tibbiyot sohasi bo'ladigan bo'lsa qancha kasalliklar bu yerda o'sha quyi pog'onada davolanadi o'rta pog'onada qancha kasalliklar xuddi shunga o'xshagan har bir sohani o'sha moliyalashtirishga qo'yilgan kpi deydi samaradorligni o'lchash koeffitsiyentlari qo'yilib boriladi va shu maqsadlarga erishish uchun qancha mablag' sarf etiladi bu uchun albatta mutaxassislar ekspertlar o'zlarini ilmiy asoslangan hisob kitob raqamlari bilan buni uh, mu muhokama qilishadi va albatta uni amalga oshirish jarayonida ham mana shu ekspertlar mutaxassislar uni amalga oshirish jarayonini ham o'rganib o'zlarini fikrlarini bilib borishadi balki bu bilan nima demoqchi bu nafaqat uni byudjetni tuzishda uni uh, samaradorligini ta'minlash balki uni amalga oshirishda ham keng jamoatchilik ekspertlar mutaxassislarni ishtirokini ta'minlashdan iborat bizga ham shu samaradorlikka yo'naltirilgan byudjet bo'yicha yigirmanchi ikki ming yigirmanchi yilda prezident qarori qabul qilingan ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma to'rtinchi yillarda byudjet tizimini isloh qilish bo'yicha va uni o'sha maqsadli maqsadga yo'naltirilgan tizimga o'tkazish bo'yicha vazifalar aniq belgilangan va bu bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilib kelinmoqda ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim xorij tajribasi masalasida mana o'zi eng asosiy masala o'sha byudjet mablag'larini sarflashda bu ochiqlik va oshkoraligini ta'minlash mana mana shu masalada ya'ni o'sha bizni byudjet byudjet mablag'larimiz sarflanishida raqamli texnologiyani joriy etilish boya man yuqorida ta'kidlab o'tdim ochiq byudjet portalini demak tashkil qilishi va bu yerda o'sha jamiki qilinayotgan demak nima deydi xarajatlarni demak o'sha portalda berib borilishi bu hozirgi biz aytgandek xarajatlarni byudjet xarajatlarini demak qanaqa ishlatilishida o'sha aholini nima deydi nazoratini jamoatchiligni nazoratini amalga oshirish uchun qiladi endi xorij tajribasiga aytadigan bo'lsak hozirgi boyagi biz aytgan tashabbuskor byudjetlashtirish ya'ni o'sha jamoatchiligi demak o'sha byudjet mablag'larini qaysi maqsadlarda qayerlarga ishlatilishdagi tajriba birinchi o'sha braziliyada bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda joriy etilgan bu narsa keyinchalik mana hozirgi kunda o'sha g'arbiy yevropa sharqiy yevropa mamlakatlarida jumladan xitoyda ham hindistonda va shunga o'xshagan mamlakatlarda shu byudjetni ochiqligi oshkoraligi judayam nima desam bo'ladi bir keng amalga oshirilgan shulardan kelib chiqib bizda ham xuddi shu tizim joriy etila boshladi bu bu ma'lum bir ma'noda mana e'tibor bergan bo'lsangiz o'sha ayrim bir iqtisodchilarimizni tahlilchilarimizi yoki ayrim bir blogerlarimizni o'sha mana ba'zi bir holatlarda shu qanaqadir manfaatlar to'qnashuvi kelib qolgan holatlarni xuddi shu portallar orqali mana xalq jamoatchilikka oshkor qilishyapti bu ma'lum bir demak o'sha mahalliy hokimiyat hokimiyatlarni yoki shu qurilish bilan bevosita bi bog'liq bo'lgan tashkilotlarni demak e, majbur qilyapti nima e, deydi ochiqlik siyosatiga <laughs> o'tishiga yoki <laughs> shu holatlarga to'g'ri munosabat bildirishiga bundan keyin man o'ylayman o'sha byudjet mablag'larini sarflanishida aholini doim o'sha boyagi biz aytgan elektron portallardan kuzatib borilishi <laughs> o'z navbatida o'sha ma'lum bir <laughs> byudjet mablag'larini maqsadsiz sarflanishini oldini olishga olib kelmoqda endi mana shu byudjet mablag'laridan oqilona foydalanish borasida <laughs> xayrulla aka oshkoralikni ta'min etilishi aytish mumkinki odamlarimizni dunyoqarashini tubdan o'zgartirdi aynan shu nuqtai nazardan desak manimcha mubolag'a bo'lmaydi chunki odamlar hozir kuzatib turibdi kim nimaga sarflayapti bir necha bor holatlar fosh bo'ldi ba'zi bir noinsof mansabdor shaxslar o'zlari ishlab lavozimdan foydalanib endi ular qonuniy jazosini oldi mablag'larni ya'ni o'zlari tuzgan shirkatlar orqali bunaqa holatlar uzoq yillardan beri davom etib kelgan hozir bularga bosqichma bosqich baskıç, barham berilyapti shuning uchun e'tiroziga sabab bo'lyaptida hmm. shu yo'q bu yaxshi de. bu demak jamiyatni de. bu byudjetni ta'minlanishda ham jamiyatni sog'lomlashtirishda ham o'ta bu muhim bundan faqat xursand bo'lish kerak deb o'ylayman man shaxsan endi shu yerda nodirjon akaning gaplariga juda qo'shilaman <coughs> manabu gaplari to'g'ri yana qo'shimcha nima deyishimiz mumkin mana shu siz bergan savolingizga rahmat shu oshkoralik va nazoratini yo'lga qo'yish aytishimiz kerakki byudjet qanchalik markazlashsa markazlashsa u shunchalik nazorat qiyinlashadi markazlashadigan bo'lsa chunki mana hozir xorijiy tajriba bo'yicha fikr yurg'izildi va bizda mana shu rivojlangan davlatlar kabi byudjetni demak sarf xarajatini demak nazorat qilish nomarkazlashtirish siyosati ketmoqda ya'ni <coughs> mahalliy davlat hokimiyati organlari mana shu mahalliy xalq deputatlari kengashlariga bu yerda ham davlat rahbarini tashabbuslari bor katta urg'u berilmoqda mana shu mahalliy byudjetlarga avvalambor davlat byudjetidan ko'proq mablag'lar ajratilmoqda ular o'zlari o'zlarini demak qarorlariga ko'ra o'zlarini mahalliy xalq va kengashlar majlislarida mahalliy byudjetni tasdiqlash imkoniyati kengaymoqda hozir ya'ni ularga mablag' markazdan ko'proq ajratilyapti bu siyosatimiz yaxshi ketyapti ya'ni markazda biz vazirliklar emas balkim sizlar joylarga beraylikda shu mablag'larni ijtimoiy maktab bog'chalar tibbiyot sohalarini barcha sohalarni demak rivojlantirishda nimaga sarflash kerak sizlar joylarda ko'proq bilasizlar bu masalani mahalliy deputat, tuman viloyat shahar xalq kengashlari shuning uchun sizlarga o'tkazaylik va sizlar o'zlaringiz muhokama qilib joylarda shuni o'zingiz o'zingiz taqsimlab olinglar va undan tashqari hisobot eshitishlari vakolatini ham kuchaytirilgan hozir mahalliy deputatlar shu tuman shaharlarda hokimlikni demak hisobotini eshitib qanchalik shu tasdiqlangan byudjet maqsadli foydalanilyapti va kerakli choralar ko'rish ham vakolati berilgan hokimliklarni vazifasidan ozod qilish demak takliflar kiritish va hokazo shu kabi yangiliklar kiritilmoqda endi hatto shunday narsa kuzatilyaptiki kamida besh foiz o'sha jamoatchilikni tashabbusi bilan tashkil etiladigan yok tavsiya etiladigan tadbirlar deymizmi qurilishlar deymizmi mana mm -hmm. shularga yo'naltirilyapti bu demak mahalliy hokimiyatga qo'shimcha imkoniyat beradi o'sha xalqni rozi qilish uchun demak xalqni qiynayotgan muammolarni bartaraf etish uchun shu Şu, ko'pincha boshqa mamlakatlarda ham eshitib qolamiz defitsit profitsit byudjeti degan tushunchalarni hatto juda ulkan mamlakatlar davlat qarzi bor nima deydi xarajati oshib ketdi degan gaplarni eshitamizda shunga ham bir aniqlik kiritib ketay bizada bu daromad bilan xarajat oddiy qilib aytganda qanday ta'minlanyapti endi haqiqatdan ham quddus aka to'g'ri aytdingiz lekin hammamizni xabarimiz bor o'sha ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma birinchi yilda demak butun jahonda yuz bergan aytaylik o'sha pandemiya albatta davlat byudjetini nima deydi daromadiga nisbatan xarajat qilishini judayam bir haligi xarajatlar qismini oshirib yubordi shuning uchun o'zi profitsit defitsit o'zi navbatida defitsit bu o'sha aytaylik daromadlarga nisbatan xarajatlarni oshib ketishi yoki aytaylik o'sha rejalashtirilgan nisbatan o'sha ma'lum bir mablag'larni yetishmaslik bo'lsa pdefiцit bu nima deydi qilingan xarajatlarni daromadga nisbatan nima deydi ya'ni daromadlarni ozgina mablag' ortib qolishi endi bu hozirgi kunda amaliyotimizda umuman iqtisodiyotimiz rivojlanayotganligi uchun doim nima desak bo'ladi ma'lum bir ma'noda profitit bilan bo'lsa kerak endi buni muinjon byudjet degani bu avvalambor bir yilga rejalashtirilgan xarajatlarimizni o'sha yozilgan bir hujjat desak buni endi bir yil davomida bu xarajatlarni nima deydi to'ldiradigan bu xarajatlarni qoplaydigan daromad qayerdan keladi degan savol borda albatta bu daromad ko'pincha bizani iqtisodiyot tarmoqlarimiz sohalarimiz qishloq xo'jaligi bo'ladimi sanoat sohasi qishloq xo'jaligi e, servis xizmat ko'rsatish sohalari bo'ladimi Soliqdan da, soliqdan e, to'lovlardan bojxona to'lovlaridan va bizda o'zbekistonda mana e, juda katta e, tabiiy boyliklarimiz bor bu boyliklarimizni yetkazib beruvchi yirik korxona bor agar byudjetimizni daromad qismini qaraydigan bo'lsak e, bular yer qaridan foydalanganligi uchun soliqni to'laydi qariyb o'n to'rt trillion so'm foyda solig'ini to'laydi qariyb yigirma uch trillion so'm va yigirma e, yetti trillion so'm bu aksiyadorlik jamiyatlarini o'sha dividendlari hisobidan to'ldiriladi undan tashqari yana bilvosita soliqlarimiz bor buni o'sha nima deydi iqtisodiy e, faoliyat yuritayotgan e, korxonalar qo'shilgan qiymat solig'i to'laydi ellik uch trillion so'm aksiz solig'i to'laydi qariyb o'n ikki trillion so'm va bojxona bojlarimiz qariyb besh trillion so'm jismoniy shaxslarni masalan hammamiz oylik ish haqi olamiz oylik ish haqimizdan ham byudjetimizga to'lovlar bora bu sakkiz trillion sakkiz yuz to'qson uch milliard so'mni tashkil etadi endi yana bitta savol yeah. ijtimoiy tarmoqlarda nima muhokama qilinyapti ko'pincha davlat byudjetidan ba'zi hollarda deylik nomaqsadli yo'lda foydalanish masalan davlat xaridlari bor mana shu boradagi mamlakatimizda olib borilayotgan oshkoralik bularni qat'iy jamoatchilik nazoratiga ostilish ostiga olish masalasida hurmatli ekspertlarimiz nima deyishadi chunki jamoatchilik nazorati ostiga olmasa bu prezidentimiz tomonidan aytildi kerak hey, bo'lsa bog'cha qurilgan bo'lsa borib shuni tekshirib olinglar chunki u xalqni puliga qurilyapti yo'l bo'lsa o'lchab olinglar ana o'shandagina biz davlat xaridlarini ham byudjetni ham xarajatini oqilona va adolatli ekanligiga erishishimiz mumkin marhamat ijtimoiy tarmoqlarda yoki o'sha ekspertlarni tahlilchilarni demak fikrlariga ko'ra <laughs> bu asosan qurilish sohasida aytaylik ta'lim sohasida yoki <laughs> tibbiyot sohasida shunaqa bir <laughs>

ko'rinib turadi chunki davlat xaridlari mana o'zi hammamiz nimada xabarimiz bor bu yerda ikkita narsaga alohida e'tibor berish kerak bu bittasi davlat byudjeti mablag'larini sarflash bilan bog'liq ikkinchisi davlat byudjeti korxonani mablag'larini sarflash bilan bog'liq shuning uchun boyagi siz aytayo'tgan davlat xaridlari bu ko'proq e, byudjet korxonalarini e, mablag'larini o'zlashtirish bilan bog'liq endi bu yerda o'sha baribir ba'zi bir holatlarda nima deydi manfaatlar to'qnashuvi yoki turli xil tenderlarni ochiq oshkor o'tkazmaslik sohasida shuning uchun mana hozir qurilish sohasida qurilish kompaniyalarini alohida ularga reyting ballari berib o'sha aytaylik tenderlarni o'tkazishda inson omilini iloji boricha kamaytirish ya'ni shu sohalarga raqamli texnologiyalarni joriy etish yo'lga qo'yilyapti bu bilan birgalikda jamoatchilik nazoratiga ham katta uh, e'tibor beriladi mana shu ikkita omil ya'ni inson omilini kamaytirish ya'ni o'sha raqamli texnologiyalarni qo'llash ikkinchisi jamoatchilik nazoratini kuchaytirish mana shu ikkita omil qanchalik bizda yaxshi samarali ishlasa boyagi biz e, aytgan aytaylik davlat byudjeti mablag'larini sarflanishini e, noqonuniy yoki aytaylik e, maqsadsiz sarflanishini oldini olamiz e, ikkinchisi o'sha davlat xaridlarini ya'ni turli xil holatlarda asossiz narxlarni ko'tarilish ko'tarib aytaylik o'zi e, narxi boshqa lekin o'sha e, bu mablag' o'ziniki bo'lmaganligi uchun asossiz ravishda narxlarni sun'iy ravishda ko'tarib davlat mablag'larini o'zlashtirish bilan bog'liq bo'lgan holatlar bor demak shularni oldu, ham hozirgi kunda oldi olinyapti demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak ikkita omil bittasi jamoatchilik nazoratini kuchaytirish ikkinchisi raqamli texnologiyalarni qo'llash ya'ni inson omilini shu tenderlarda yoki savdolarda e, kamaytirish masalalari ho'p <laughs> yana <laughs> bitta savol mana endi ta'lim sohasiga eng ko'p mana bu yil qirq olti butun o'ndan to'qqiz trillion so'm sog'liqni sohasiga yigirma ikki butun o'ndan sakkiz madaniyat sohasiga uch butun o'ndan to'rt endi savol paydo bo'lyapti mana qirq olti butun o'ndan to'qqiz trillion so'm demak ajratilgan shu o'zlashtiriladi yil mobaynida mana shu to'g'risida boya gal siz aytgan manfaatlar to'qnashuvi bo'lmasligi uchun bu xalqni puli bu byudjet bu, bu davlat puli xayrulla aka hisobot qanday bo'ladi chunki mana ko'p aytilyaptiki bir so'migacha shu xalq manfaatiga xizmat qilish kerakda bu yerda yo'l qo'yib bo'lmaydi boya siz aytganday sun'iy narxni ko'tar besh so'mlik narsani yigirma besh so'm qilib ol chunki bu xalqni pulida bu yerda har xil sxemalar bo'lishi mumkin mana shu qanaqa bo'ladi mana shaffoflik deyapsiz shuni mexanizmi qanaqa endi yani bu yerda manakim hayrull akam bu narsani to'ldiriladi ikkita narsa bor bittasi o'zbekiston respublikasi hisob hisobot palatasi bor hisob palatasi hisob palatasi i oliy <coughs> majlis palata mana mana shu ikkalasi shu uh, boyagi biz aytgan davlat byudjeti xarajatlarini demak o'sha sarflanishi bo'yicha o'sha vakolatli davlat organlari orasida ularga hisobot beradi manimcha bu tizimni xayrurk akam judayam yaxshi tushunadilar menimcha hozir o'sha elementlarni marhamat tushuntirib bersalar kerak albatta mana shu hisobot berilgandan keyin o'zi yildan yilga hisobot berilganda shuni kuzatamiz mana shu ta'lim sohasi keyin tibbiyot sohasi mana shu ijtimoiy sohalarda maqsadsiz ishlatilishi holatlari uchrab turadi shu masalani pasaytirish hali qiyinroq qiyinroq o'zi bo'lib turibdi o'zgarish o'zgartirish shu muammolarni shuning uchun albatta majlis o'tgand majlis natijasi bo'yicha hisobotdan keyin uh, topshiriqlar beriladi tegishli organlarga shu jumladan hisob palatasi ham mana shu sohalarni ko'proq tekshiruvlar o'tkazib bering va shuni bir aniqlik kiriting keyin prokuratura organlari bor ularning nazoratiga o'tkaziladi shu holatlar tekshiruv holatlari qaysidir sohada ko'proq maqsadsiz ishlatilish kuzatilayotgan bo'lsa va eng muhimi undan tashqari moliya vazirligini o'zida ham taftish qiladigan bo'linmalari bor muhsin aka to'g'rimi ana shular ko'proq ular ko'proq tuzilmaviy ularni bo'limlari bor joylarda ham bo'limlari bor chunki bizada hisob palatasi o'zi bittagina uni hammasini hammani tekshirishga ham ommaviy kuchi yetmasligi mumkin albatta shuning uchun mana shu moliya vazirligiga shu narsa ko'proq qaraladi va eng muhimi agarda hisobot <coughs> natijasi bo'yicha maqsadsiz foydalanish holatlari ko'p bo'lsa o'zgarmasa sog'lomlashtirilmasa unda oliy majlis albatta hukumatga nisbatan yoki moliya vaziri moliya vazirligiga nisbatan o'zini munosabatini bildiradi va tegishli choralarni aynan shu boshqaruv organlariga nisbatan bevosita chora ko'rishga majbur bo'ladi yoki rahbariyatini demak ta'sir o'zgartirish yoki choralar ko'rish ya'ni shu organlarni faoliyatini demak o'shalardan talab qiladi shu organlardan talab qiladi mana shu chunki ular ularga imkoniyatlar berilgan ularga demak kadrlari bor mutaxassislari bor ulardan maosh olishadi shu odamlar shu vakolat berilgan ularga demak shularni tekshirishga choralar ko'rishga agarda aniqlangan bo'lsa tegishli huquqni muhofaza qiluvchi o'rinlarga o'tkazish byudjetga qaytatirish shu mablag'larni shuning uchun bu yerda oliy majlis faqat hisob palatasi orqali emas chunki u davlatimizda bittagina organ lekin eng ommaviy joyli tuman shahar darajalarida imkoniyatga ega bo'lgan mahalliy deputatlar kengashlari kengashlariga arbet... albattakerak <coughs> al <coughs> mana shu orqali bu masala yechim topadi ya'ni deputatlar shu boshqaruv organlariga nisbatan o'zini e'tirozini bildiradi sizlarga vakolat berdik mablag' ajratyapmiz shu faoliyatni samarali yurg'izsanglar shu maqsadsiz ishlatilishlar kamayardi shu ishni yaxshi qilmayapsizlar degan bir munosabat bildirib ta'sir o'tkazishi mumkin endi byudjet aytib o'tdik daromadlari iqtisodiyotni o'sishi bilan bog'liq iqtisodiy o'sishham avvalambor jamiyatni taraqqiy etish darajasiga juda bog'liq mana hozir man o'zim ham nima deydi ijtimoiy tarmoqlarda faol o'zim foydalanaman kundan kunga xalqimizni o'sha ijtimoiy tarmoqdan foydalanuvchilarni kritikasi oldin faqat tanqidni o'zi bo'lardida lekin uni yechib o'tish yoki aniq misollar keltirish kamroq bo'lardi hozir oxirgi davrlarda ko'rsam masalan yo'lga ajratilgan falon summa edi yo'lni qalinligi buncha bo'lishi kerak edi mana man o'zim borib o'lchadim bunday emas ekan degan aniq aniq o'lchovli nima deydi aniq aniq takliflar va qaysi vazirlikda bu kamchiligi yoki qaysi tashkilot bu tenderni yutib olgan qancha mablag'i bo'lgan xuddi shunga o'xshagan ya'ni jamiyatchilik nazoratini bir nima deydi yangi os nimayi texnologiyardan foydalangan holda takomillashib borayotganini ko'rib turibmiz xorijda qanday en di ideal holatda masalan rivojlangan davlatlarda har bir soliq to'lovchini to'lagan solig'i qayerga borib qanday ishlatildigacha unga masalan axborot yetib keladi va u masalan bevosita borib deputat bilan birga yoki o'zi tashabbus qilib mani to'lagan solig'imdan shunchasi shu maktabni qurilishiga ketayotgan ekan bir xabar olaychi deb yo'l yo'lakay ko'rib uni nazorat qilish mumkin xuddi shu nima deydi omil endi ko'pchilik davlatlarda har bir mahallada har bir shaharda eng faol eng yaxshi soliq to'lovchi degan shaxslarni nima deydi bir xalq o'zi e'tirof qilib ijtimoiy tarmoqlarda ularni rasmi ko'rsatilib ularga hurmat e'tibor hurmat e'tiborda bo'lishadi biz ham shu yo'nalishda endi takomillashtirib boryapmiz bu bevosita soliq tizimini ham takomillashtirish raqamlashtirish jadal avj olib ketyapti jadal ketyapti byudjet tizimi ham uni sarf xarajat qismi ham raqamlashtirilib o'sha mana ochiq byudjet portali ishga tushgan buni har kunlik daromadi va xarajati shaffof amalga oshirib kelinmoqda hatto jamoatchilik muayyan sohaga ajratilgan byudjet mablag'ini nechog'lik maqsadga muvofiq ekanligini bo'yicha ham o'zini fikrini bildirib birinchi navbatda buni quraylik bog'cha quraylik keyin masalan istirohat bog'i quramiz degan bir tashabbuslar bilan chiqib bu ham nima deydi jamoatchilik tomonidan o'sha ajratilgan nechadir foiz tasarruf etilmoqda bu ham juda quvonarli hol endi yes. mana chet el dedingiz e ko'rsatuvimiz sal qiziq bo'lishi uchun mana e, siz ham aytdingiz hali e, anchagina tadbirkorlar soyadagi e, pinxona iqtisodiyot bilan yashayapti теневая ekonomika deydi endi buni xufiya yes, iqtisodiyot deymiz soyadagi iqtisodiyot deymiz yes. lekin chet elda bir maqol bor rivojlangan mamlakatlarda faqat va faqat o'lim va soliqdan qochib bol. qutulib bo'lmaydi shu Şu soliq shuning uchun ham ularda soliq tushumi juda katta va mamlakat juda shiddat bilan taraqqiy etyapti biz o'ylaymizki xayrulla aka bunga erishish kerak endi albatta chunki bu, bu, bular ham iqtisodiyotni bir nima deydi raqobatbardoshligiga zarba beryapti ham o'sha ma'lum ma'noda byudjetni kemtiq qilyapti albatta ho'p endi ikkinchi bugungi ko'rsatuvimizni tashkil qilishga sabablardan biri o'zbekiston uh, respublikasini tashqi qarzi mavzusi ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokama qilinyapti tabiiyki odamlar bu mavzuga befarq emas iqtisodiyotchilar oddiy odamlar ham nima deydi o'zini munosabatini bildiryapti tabiiy ravishda işte bu bahsli bir holatlar yuzaga kelyapti shuning uchun hurmatli ekspertlar bunga ham bir aniq va ravshan sizlar bir izoh berib o'tsalaring maqsadga muvofiq bo'ladi o'zbekistonni tashqi qarzi qancha qay darajada maqsadli ishlatilyapti va necha foizgacha yalpi ichki mahsulotga nisbatan tashqi qarz olinishi xavfsiz hisoblanadi marhamat tashqi qarz masalasiga endi ba'zi holatlarda buni o'sha ijtimoiy tarmoqlarda keng ommaga omma orasida muhokamaga sabab bo'layotgan narsalardan bittasi ba'zi bir holatlarda bizda ijtimoiy tarmoqlarda o'sha ayrim blogerlar tomonidan bu narsani olib chiqilishi juda ko'p fuqarolarimiz tomonidan buni to'g'ri to'g'ri tushunmasdan bu shunaqa bir psixologiya paydo bo'lib qolganki bu tashqi qarzi haligi bizni farzandlarimiz to'larkan yo boshqa shunga o'xshagan ma'no aslida bu yerda bitta narsa bor davlatni umumiy tashqi qarz bor davlat kafolati asosida olingan tashqi qarz bor и xususiy sektorni qarzi bor shuning uchun bu narsalarni bir biridan nima deydi aralashtirib yubormaslik kerak umuman hozirgi kunda o'sha tashqi qarz masalasi bo'yicha mana birinchi savolingizga javob beradigan bo'lsak har umuman jamiyatda ham hayotda ham iqtisodiyotda ham o'zini bir me'yorlari bor aytaylik mana tibbiyotda ham siz normal bo'lish uchun o'ttiz oltiyu olti gradus bo'lsa tana haroratingiz bu normal hisoblanadi shunga o'xshab iqtisodiyotda ham ba'zi bir holatlarda shunaqa o'zini me'yori bor shu me'yordan oshib ketmasa demak bu iqtisodiy xavfi juda yuqori emas bittasi endi o'sha tashqi qarz bilan bog'liq buni o'sha juda ko'p moliyaviy tashkilotlar shunaqa bir baho berishganki mamlakatni o'sha yalpi ichki mahsulotiga nisbatan davlatni tashqi qarzi oltmish foizgacha bo'lsa bu iqtisodiy xavfligi darajasi pastroq ya'ni bir haligi imkoniyatdan chiqib ketsa bo'ladigan holat deb baho beriladi bu bir bittasi ikkinchisi mamlakatdagi siyosiy holat ya'ni shu bitta tomoni bor mamlakatda aytaylik yalpi ichki mahsulotiga nisbatan deylik o'sha tashqi qarz olayotgan tashqi qarzi qirq ellik foizni tashkil etsa lekin mamlakatda siyosiy barqarorlik bo'lmaydigan bo'lsa bu xorijiy investorlarni yoki o'sha xorijiy davlatlarni qarz berayotgan odamlarni ham xavotirga solib qo'yadi shuning uchun man nimadan boshlamoqchiman boya aytdingiz me'yor o'zi o'sha xalqaro valyuta uan tashkilotlarini bergan tavsiyasiga ko'ra yalpi ichki mahsulotga nisbatan oltmish foizdan oshib ketmasligi kerak shu oltmish ellik besh oltmish foizda bo'ladigan bo'lsa bu hech qanaqa bir iqtisodiy xavflik darajasi yuqori bo'lmaydigan holat endi lekin baribir e, nodir aka shu byudjetdan to'lanadimi soliq to'lovchilarni hisobidan keyinchalikmi baribir bu tashqi qaytarilishi kerak endi albatta lekin yana bitta bu yerda bitta narsasiga e'tibor berishimiz kerak olinayotgan tashqi qarzlar nima uchun sarflanadi degan joyi borda chunki bu byudjet masalasi bilan tashqi qarz tashqi qarz asosan mamlakatimizni ko'proq iqtisodiy e, imkoniyatlarni ishga solish uchun katta katta investitsion loyihalarni amalga oshirish uchun sarflanadi bular keyin bu bittasi ikkinchidan tashqi qarz bizda hozir ko'proq uzoq muddatga va foizi kamroq qilib olinayotgan masalan juda ko'p ba'zi bir o'sha e, moliya vazirligini yoki markaziy banki bergan ma'lumotlarga ko'ra e, bizda o'sha o'n e, o'n besh yigirma yilgacha yoki aytaylik ularni e, protsenti ya'ni foizi bir yarim ikki foiz deb belgilanadigan bo'lsa e, bizni mana asosan o'sha olinayotgan tashqi qarzlar ko'proq kimyo sohasiga neft gaz sohasiga yoki aytaylik o'sha mana e, e, aytildi juda judayam katta bizda e, o'sha tabiiy resurslarimizni qayta ishlash sanoatini rivojlantirishga yo'naltirilyapti bular albatta o'z navbatida ma'lum bir muddatdan ishga tushgandan keyin shularni hisobidan ham o'sha olingan tashqi qarz nima deydi qoplanadi shuning uchun bu bitta tomoni ikkinchi tomoni mana siz aytdingiz bu haligi soliq to'lovchilar emas davlatni o'zi hisob kitob bor ma'lum bir maxsus u e, yerda o'sha ekspertlar ishlaydi mana man hozir sizga bitta misol keltirmoqchiman mana hammamizni xabarimiz bor yigirma to'rtinchi yigirma oltinchi mart kuni o'zbekistonda toshkentda o'zbekistonda birinchi marta xalqaro investitsiya forumi bo'lib o'tdi mana shu investitsiya forumida ham e'tibor beradigan bo'lsangiz ellik oltita mamlakatdan bir yarim mingga yaqin ishtirokchi ishtirok etdi bu forumni o'tkazilishidan asosiy maqsad mamlakatimizda keyingi paytlarda shu olib borilayotgan ochiqlik siyosati yoki qo'shni davlatlar bilan chegaralarni ochilishi yoki aytaylik o'sha biznesga qanaqadir sharoitlarni biznes e, muhitni yaxshilanishi yoki xususiy uh, mulkni kafolatlashning huquqiy jihatlarini mustahkamlanishi yoki aytaylik o'sha bizda konvertatsiya bilan bog'liq bo'lgan muammolarni hal etilishi yoki tadbirkorlikka berilayotgan keng imkoniyatlar demak o'sha xorijiy investorlarni ham qiziqishini oshirdi bu natijada mamlakatni investitsion jozibadorligi ham oshib boryapti bu degani hozir e, e'tibor beradigan bo'lsangiz e, investorlar ya'ni o'sha juda katta pul mablag' egalari yoki juda katta kompaniyalar u uzog'ini o'ylab masalan o'sha ma'lum bir siyosiy barqaror bo'lmagan yoki qanaqadir xavfi bo'lgan sohalardan sekin pul mablag'larini o'sha istiqboli bor kelajagi bor bo'lgan mamlakatlarga yo'naltirishni boshladi bu shunday mamlakatlardan bittasi qo'rqmay aytishimiz mumkin o'zbekiston hisoblanadi shuning uchun o'sha birinchi investitsion forumda ham agar e'tibor beradigan bo'lsak yettiyu o'ndan sakkiz milliard dollar atrofida shartnoma va turli xil o'sha nima deydi kelishuv paketlari imzolandi bu mana mana shuni o'zi ham nima deydi o'sha bu endi asosan ko'proq xususiy sektorni nima de deydi tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan endi bu yerda davlat asosan nimadi e, mamlakatdagi o'sha qonunchilik e, nuqtai nazaridan qonunlarni e, ishlashini ta'minlab beradigan bo'lsa demak xorijiy investorlarni hech qanaqa o'zbekistonnga nima deydi investitsiya olib kelish masalasida hech qanaqa bir shubha qolmaydi demak o'sha bizda judayam ko'plab haligi foydalanmayotgan imkoniyatlarimiz bor shuning uchun man o'ylayman o'sha bekorga o'tkazilgani yo'q bu investitsion forum bu ham o'sha aytaylik shu mamlakatimizda shu bor imkoniyatlarni ishga solish o'sha boyagi biz aytgan ikki ming yigirma oltinchi yilgacha yoki ikki ming o'ttizinchi yilgacha o'sha yalpi ichki mahsulotni aholi jon boshiga bo'lganda to'rt ming dollarga chiqarish yoki aytaylik infratuzilmalarni rivojlantirish bu iqtisodiy o'sish uchun o'z o'zidan bo'lmaydida chunki unga infratuzilma kerak elektr energiya kerak aytaylik ma'lum bir kommunikatsiya bilan bog'liq bo'lgan narsalar kerak shuning uchun shu maqsadlarda sarflanadi ya'ni man o'ylayman bu haligi juda ba'zi holatlarda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tashqi qarz bilan bog'liq bo'lgan masalalarni bir qanaqadir vahima qilib yoki qanaqadir bir odamlarni aytaylik mish mish uyg'otish yoki xavotirga solish bu juda judayam bir haligi noo'rin deb joylayman o'ylayman chunki bitta ikkita hozir sizga misol keltirishim mumkin mana shu tashqi qarz masalasi bo'yicha agar jon boshiga bo'ladigan bo'lsangiz hozirgi kunda o'sha hisob kitob bo'yicha amerikada har bir amerikani tashqi qarzini agar jon boshiga bo'ladigan bo'lsangiz sakson besh ming dollardan to'g'ri kelar ekan yoki aytaylik yaponiyani oladigan bo'lsangiz yetmish yetti ming dollarga to'g'ri kelar ekan bitta aholi jon boshiga bo'lganingizda yoki mana hozir yevropa ittifoqini oladigan bo'lsangiz yevropa ittifoqini tashqi qarzi aholi ak jon boshiga bo'ladigan bo'lsangiz yigirma sakkiz ming dollar atrofida xitoyniki o'n bir ming dollardan oshiqroq a adashmasam shu ming dollardan oshiqroq hozirgi kunda mana mana shulardan ham odamlar sal bir xulosa chiqarsa bo'ladi juda judayam unaqa bir haligi nima deydi biz mamlakatimiz juda haligi juda hozir sanoat jihatidan ham xizmat ko'rsatish jihatidan juda rivojlanayotgan bir paytda bu hozirgi olinayotgan bu qarzlarni to'lash ehtimolligi juda judayam yuqori deb o'ylayman nodir <hazı>, aka hozir juda siz rivojlangan mamlakatlarni aytdingiz amerika yaponiya yevropa ittifoqi qiziqa mani o'zimni ham jurnalist sifatida qiziqtiradi nima ular tashqi qarzsiz yaponiyadagi mamlakat o'zi erkin rivojlanib ketishi mumkin emasmi nimaga ularni shunchalik darajada tashqi qarzi siz aytganchalik darajada degan bir savol tabiiyda endi ular rivojlangan mamlakatku marhamat marhamatto amerikani aytdingiz avvalambor nima deydi to'g'ri savol berdingiz ixtiyoriy odamda savol tug'ilishi mumkin chunki boyku juda o'zi ha boy lekin bitta tomoni bor bu mamlakatlarni iqtisodiyoti juda yam katta ya'ni imkoniyatlari aytaylik ishlab chiqarish juda yam e, nima deydi e, ya'ni ular oddiy e, qilib tushuntiradigan bo'lsam juda yam haligi innovatsion sohalarni rivojlantirish uchun juda yam katta pul mablag'lari kerak bo'lganligi sababli ular o'sha e'tibor <imitabar> beradigan bo'lsangiz o'sha amerika qo'shma shtatlarini oladigan bo'lsak yaponiyani oladigan bo'lsak boshqa mamlakatlarga nisbatan texnik texnologiya ularda tezroq rivojlanadi to'g'imi shuning uchun ular <bira> doim bu sohalarga ya'ni o'sha ta'limga innovatsiyaga yangiliklarga ixtirolarga tadqiqotlarga pulni ayamaydi shuni hisobiga yoki aytaylik men demak tashqaridan qarz oladi. albatta endi tashqaridan qarzsiz yoki turli xil moliyaviy tashkilotlardan qarz olmasdan turib bu sohalarni rivojlantirib bo'lmaydi shuning uchun bu bittasi qiziqd ikkinchisi endi hozir man o'sha amerika qo'shma shtatlari yoki yaponiyadan tashqari qo'shni davlatlarimiz to'g'risida ham bir aytib o'tib ketayn ularni tashqi qarzlari qanaqa chunki to'g'ri biz solishtirish imkoniyatiga ega bo'lishimiz kerak aytaylik qolgan bundan ko'rsatuv ko'rib o'tirganlar o'tirganlarda haligi bo'lmasligi uchun aytaylik masalan qozog'istonni oladigan bo'lsak qozog'istonni tashqi qarzi yalpi ichki mahsulotiga nisbatan to'qson ikki foizdan ko'proq yoki aytaylik o'sha tojikistonni oladigan bo'lsak tojikistonda ham adashmasam qirg'izistonda oltmish yetti foizdan oshiqroq bizni o'zbekistonda mana o'sha ma'lum bir hozirgi hisob kitoblar bo'yicha mamlakatni tashqi qarzi yalpi ichki mahsulotga nisbatan o'ttiz sakkiz foiz atrofida shunaqa deb bu ikki ming 21 birinchi yil holatiga ko'ra shuning uchun solishtiradigan bo'lsak bizda juda ham unaqa nima deydi hali qo'shni davlatlarga nisbatan juda ham mo'tadil ya'ni hali xavotirga o'rin yo'q desa ham bo'laveradi Xo'p, endi ko'pchilikni nomidan yana bitta savol hozirgi kunda o'zbekistonni tashqi qarzi umuman olganda tashkilotlar yuridik shaxslar bevosita davlat tashabbusi bilan deylik mm -hmm. yoki xorijiy investorlarni investitsiya kiritishi bilan qancha va ularni kelingchi bo'lib chiqaylik qaysi mm -hmm. oddiy qilib aytganda biz fuqarolarni gardaniga tushadi misol agar shunday bo'lsa mm -hmm. bo'lmasa byudjet haligi tushgandan keyin u samara bera boshlaydiku elektr energiyasiga olib keldik buni tushuntirish kerak elektr energiyasi ishlab chiqarila boshlandi demak shu şu, shuni evaziga qoplanib borsa kerak man shunaqa tushuntiraman marhamat o'sha hammani jami uh, qarzimiz jami qarzimiz qirq milliard dollar bundan o'n ikki milliard dollari xususiy sektor qarzi ya'ni bu endi yani shu da... yerda yana bitta aniqlik kiritiy bu yalpi ichki mahsulotga nechi foizga teng bo'ladi jami yalpi ichki mahsulotimiz oltmish to'qqiz milliard dollar bo'ldi yigirma birinchi yil yakuni bo'yicha shundan o'ttiz uch milliard bu davlat tashqi qarzi va tashqi majburiyatlari buni uh, o'rtacha oladigan bo'lsak qirq besh foiz atrofida demak hali oltmish foizga boriba oltmish foizga yetmagan lekin man aniqlik kiritishni xohlardim davlat o'zini majburiyatlari e, ya'ni davlatni e, kafolati ostida olingan qarzlar ham bor lekin bular aksariyat qismi e, bu, o'n ikki milliard dollari bu xususiy sektor tomonidan olingan xususan masalan misol keltiradigan bo'lsak sanoat qurilish banki o'tgan yili london birjasidan o'sha yevrobondlar chiqarish hisobiga uch yuz million dollar jalb e, qilgan undan tashqari o'sha infratuzilmaviy loyihalar yirik ishlab chiqarish sanoat sohalarini rivojlantirish shu jumladan masalan elektr energetika kimyo, neft kimyo sohalarini rivojlantirish ya'ni bu sohalar u butun iqtisodiyotga multiplikativ ijobiy ta'siri juda katta masalan aytib o'tadigan bo'lsak elektr energiya bizga sanoatni oshirishimiz uchun ya'ni o'sha strategiya yangi taraqqiyot strategiyasida ko'zlangan marralarga erishimiz uchun iqtisodiyotimizda yalpi ichki mahsulotimizni yuz milliard dollarga yetkazishimiz uchun biz elektr energiyani kamida uh, yetmish foizga oshirishimiz kerak bu vaziyat taqozosi albatta bu bevosita bog'liq narsalar undan tashqari shunga o'xshagan loyihalarga jami o'n besh milliard dollar bu davlatni bevosita o'sha kafolati bilan jalb qilingan lekin bu loyihalar ishga tushganda o'zini o'zi oqlash o'sha koeffitsientlari bor ya'ni investitsiyani qaytarish koeffitsientlari hisob kitob qilingan hmm. va bu loyihalarni amalga oshirishga malakali mutaxassislar jalb qilingan endi aholimizni nima deydi xavotirga solishi mumkin bo'lgan o'sha tashqi qarz qismi bu bevosita o'sha davlatni uh, byudjet davlat byudjetini defitsitini qoplash ijtimoiy masalalarga yo'naltirilgan olingan va hech uh, hechqachon daromadga yo'naltirilmagan loyihalarga olingan uh, barcha tashqi qarz summasi bu olti milliard dollar tashkil etadi bugungi kunda endi biz mana o'zimiz ham ko'pincha banklarga murojaat qilamiz a ya'ni buni asosiy tamoyili nimadan iborat masalan siz yosh oilasiz sizga uh, uy kerak joy ikkita uh, nima bor imkoniyat bor yoki hozir uh -huh. A bir ipoteka kreditini olib o'zizni uyingiz bo'lishi yoki o'sha yigirma yil yoki o'ttiz yil ijaraga yashab oxirida siz uysiz qolishingiz shu tamoyil e, nuqtai nazardan davlatimiz o'sha ijtimoiy obyektlarga ijtimoiy sohani rivojlantirishga ta'limga meditsinaga xalqaro tashkilotlardan bir bir yarim foizli qattiq stavkada de. bu degani hech qachon o'zgarmaydigan stavkada kelishilgan uzoq muddatli ya'ni o'ttiz yilgacha bo'lgan Uh, muddatda o'sha imtiyozli shartlarda tashqi qarzni jalb qilgan buni endi agar aholi agar so'rayotgan bo'lsa biz to'laymizmi qanday to'lanyapti bu majburiyat deb de, de, so'raydigan bo'lsak mana byudjetimizda shu bo'yicha alohida band kirilgan ya'ni tashqi qarzni tashqi qarzga xizmat ko'rsatish man hozir yana bir marta ko'rdim agar jami ikki ming yigirma ikkinchi yilda byudjetimizni summasi bir yuz to'qson to'qqiz trillion besh yuz milliard so'm bo'ladigan bo'lsa tashqi qarz so'ndirishga ketadigan mablag' o'n trillion so'm ya'ni bu yigirmadan biri atrofida hech qanaqa bu yerda xavfu xatara yo'q yana shuni qo'shimcha qilish mumkin endi mana shu xavfni oldini olish uchun mana hozir ko'p aytdik xalqimiz xavotirda bu qarzlar ertaga keyingi avlodga yelkasiga yotmasmikan buni chegarasi bormi davlat nazoratia ushyaptimi deganimizda qonun qonun tili bilan aytganimizda qonunda bevosita mana ikki ming yigirma ikkinchi yil davlat byudjeti to'g'risidagi qonunimizda bevosita mustahkamlab qo'yilganki tashqi qarzni hajmi demak yalpi ichki mahsulotga nisbatan belgilab qo'yilgan qonun uni hech kim уже xatolikka yo'l qo'ya olmaydi bu chegaradan chiqaydi chunki qonunda belgilangan oltmish foizdan oshishi mumkin emas va undan tashqari mana shu ikki ming ikki ming

mana shu yangi tuzilayotgan haligi e, demak bitimlar asosida olinadigan qarzlarni hajmi to'rt yarim milliarddan dollardan oshmasligi kerak degan bevosita qonunni o'zida belgilab qo'ygan shuning uchun kimdir davlatimiz agarda qarz oladigan taqdirda ham hukumat shuni ma'qul ko'rib oladigan taqdirda ham deputatlar buni qonun orqali ikki ming yigirma ikkinchi yildagi byudjetimizda xalqimiz xavotir olmasligi uchun chegaralab qo'yilgan mana shu to'rt yarim milliarddan ortiq qarz tashqi qarz olinmaydi deb bevosita raqami bilan ko'rsatib qo'yilgan undan tashqari bu qarzni olgandan keyin xohlagan tomonga xarajat qilasiz degani emas to'rt yarim milliardni mana shu davlatni demak <coughs> byudjet taqchilligiga ya, ikki yarim milliard yo'naltiriladi mana shu to'rt yarim milliarddan ya'ni mana shu da, davlatimiz demak o'zini byudjet tashkilotlariga to'laydigan mablag'lari bor shu yetmaydigan bo'lsa demak to'rt yarim milliard tashqi olingan yani, qarzdan ikki yarim milliardini demak mana shu byudjet taqchilligiga qaratilib demak sarflanishi mumkin va albatta tashqi qarz olingandan keyin u rivojlanishimizga ham xizmat qilishi kerak va mana shu to'rt yarim milliardni ikki milliardi esa demak investitsiyalarga jalb etiladi mana shu qonunda ikki ming yigirma ikkinchi yil mo'ljallangan davlat byudjeti to'g'risidagi <coughs> qonunimizda bevosita shu raqamlar bilan ham raqamlar bilan chegaralab qo'yilgan tashqi qarzimizni qancha olinishi mumkin va nimaga sarflanishi kerak qaysi miqdorda aniq belgilab qo'yilgan shuning uchun buni hech kim o'zgartira olmaydi bu qonun va yana bitta qo'shimcha biz aytdik tashqi qarzlar mana rivojlangan davlatlarda ko'p olinadi to'g'rimi oltmish foizdan ham oshib ketadi yuz ikki yuz foizlar masala shundaki rivojlangan davlatlar nimaga ko'p qarzi bor o'zi nimaga yana qo'shimcha chunki u olingan qarzni masalan bir foiz ikki foiz bo'lsayu lekin u qarzni ularni aylantirish mamlakatni rivojlantirish va undan ham ko'p daromad foiz ko'rish imkoniyati bor ekan ular shu pullarni qaytarmasdan <imitation> aylantirib yanada pulga pul qo'shtirib demak bular ham chunki hisob kitob qiladi hamma biz ham hisob kitob qilamiz shuning uchun albatta qarz kerak faqat kim qanchalik qarz olib shu pulni aylantirib haqiqatdan ham yana puldan ko'proq daromad ko'rish imkoniyati borligi hamma o'zini salohiyatiga qarab shu qarzni miqdorini oladi rivojlangan davlatlarni salohiyati ko'proq mana nodirjong aytganday texnologiyalarni yanada ishlab chiqaradi o'n so'm olgan bo'lsa uni yana o'n besh so'm qila oladi bir xil davlatda o'n so'mi o'n bir so'm qilish imkoniyati bordir shuning uchun bitta ko'p ko'p omillar ta'sir qiladi bunga endi yana bitta savol paydo bo'ladiki endi baribir tashqi qarz bu bizni qarzimiz endi mamlakatni <muchos> <muchos> qarzi siz aytgandek bularni maqsadli yo'llantirish boshqacha qilib aytganda korrupsion tahdidlardan himoya qilish masalan global obyektlar borda masalan elektrostansiya qurish u juda jalb qilinmasdan iloji yo'q to'g'rimi yoki million million milliard milliard turadigan yer osti quvurlarini almashtirish uchun ham kommunal sohaga ham man o'zimcha tasavvur qilaman juda katta mablag' kerakda mana shu yerda tashqi qarzimizni korrupsion tahdildardan himoya qilish masalasi qanday yana bir bor aytamiz bu yerda mana shu moliya vazirligimiz bor moliya vazirligi bu bitta mexanizm ularni demak uh, demak imkoniyatini yanada de, kengaytirilmoqda va undan tashqari eng asosiy omillardan vositalardan bittasi ijro hokimiyatini parlament nazorati ostiga qo'yish ularni oldida hisobdorligini va hisobdorlik tez tez bo'lib turishini demak mexanizmni yo'lga qo'yish orqali bir nazorat qilib olib boriladi parlamentni nazorati ostida ijro hokimiyati mana shu byudjetni tez tez sarflanishi tashqi qarzlarni olinishi xarajat qilinishi maqsadli demak qo'llanilishi bo'yicha qonunchilik palatasi senat hisobotini davriylik bilan hisobotini eshitib boradi keyin yana bitta tomoni bor mana shu hozirgi siz aytgan katta katta o'sha xorijdan olingan qarzlarni o'sha ma'lum bir aytaylik o'sha maqsadsiz sarflanib ketishini oldini olish uchun maxsus komissiyalar tuziladi masalan aytaylik energiya sohasida bo'lsa energetika vazirligi bilan tashqi iqtisodiy aloqalar savdo vazirligi iqtisodiyot vazirligi bu vazirliklar shu doimiy ravishda o'sha xorijdan olingan qarzlarni ishlatilishini monitoringni olib boradi aytaylik qaysi sohaga yo'naltirilayotgan bo'lsa qishloq xo'jaligi aytaylik energetika sohasi neft gaz sohasi va i bular o'sha ma'lum bir muddatda o'sha aytaylik xorijiy investitsiyalarni sarflanishi bo'yicha ularni o'zlashtirilishi bo'yicha o'sha hisob palatasiga oliy majlisga albatta hisob hisobotini beradi monitoringini olib boradi shuning uchun bu masalada juda yam ehtiyot bo'lish kerak bu xorijiy davlatlardan yoki xorijiy xalqaro tashkilotlardan olgan mablag'larni ishlatilishida judayam mamlakatimizda haligi nima deydi nazorat tizimi qattiq yo'lga qo'yilgan bu manimcha o'ylayman juda ham haligi javobgarligi katta bo'lgan masalada shuning uchun bu yerda juda unaqa haligi qanaqadir korrupsion yo'l bilan noqonuniy o'zlashtirib yuborish ehtimolligi juda judayam kam deb o'ylayman man ikkilanib ikkita so'z ishlatdik qarz bor и iqtisodiyot tilida kredit bor qarz bilamizki endi birovdan qarz olsak u ertaga eshigingizni taqillatib keladi qarzimni qaytarib berasan muddatga kelishganmiz qaytarib bermasang bo'lmaydi deydi lekin ki bu yerda hozir kredit ham degan so'z ishlatilyapti qarz bilan kreditni o'rtasida nima farq bor chunki biza shunday qabul qilyapmizki mana ijtimoiy tarmoqlarda olindimi olti milliard qarz demak bu bizni bo'ynimizda mani ham bo'ynimda beshikda yotgan bolani ham bo'ynida demak erta indin buni so'rab keladi agar to'lamasang sani nima deydi bir nima deydi ta'sir chorasini ko'radi u deydi bu deydi degan gaplar marhamat shunga ham bir iqtisodchi sifatida izoh kiritib ketsalar yaxshi bo'ladi savol juda o'rinli qo'ydingiz bizda olinayotgan o'sha xalqaro tashkilotlardan olinayotgan pul mablag'lari albatta uzoq muddatli imtiyozli ravishda bir bir yarim foizga olinadi ya'ni bu o'sha ma'lum bir uzoq o'ttiz yilga nima deydi mo'ljallab olingan shuning uchun man o'ylayman odamlarda haligi shu qarz degan tushunchadan ko'ra ko'proq kredit degan tushuncha manimcha sal ma'qulroq chunki iqtisodiyotda bu kredit nuqtai nazaridan ishlatiladi shuning uchun haqqatdan ham nima deydi o'sha biz ishlatilayotgan endi iqtisodiyot rivojlanishi uchun iqtisodiyot turli sohalar uchun xorijiy tashkilotlardan olinayotgan narsalarni b o'sha qarz emas kredit sifatida yuritsak odamlarda sal haligi nima deydi munosabat ham o'zgaradi avvalambor o'sha xalqaro endi jarayonda qaraydigan bo'lsak masalan yaponiyani pullari shunchalik ko'pki ya'ni ular o'sha innovatsion ishlab chiqarish darajasiga chiqqan o'zini pulini saqlash uchun bankka pul beradi ya'ni bizdagi bank bizga pul bermaydi masalan bizda agar biron bir mablag'ingiz ortiqcha mablag'ingiz bo'lsa bankka qo'ysangiz bankdan yana qo'shimcha foiz olasiz a yaponiyada bu teskarisi ya'ni o'sha mablag'larga xizmat ko'rsatish uchun saqlash uchun qo'riqlash uchun ular o'sha pul qo'ygan odam yana bankka pul beradi endi yani bunaqa davlatlar juda ko'p xalqaro tashkilotlarni ham mablag'lari ko'p ular o'sha bir foiz bir yarim foizga qarz berishi mumkin qaysi davlatlarda o'sha davlatlarda tinchlik bo'lsa barqarorlik bo'lsa iqtisodiy o'sish bo'lsa qanaqadir sohalarda nima deydi umum qabul qilingan demokratik tamoyillar bo'lsa ya'ni biza ham shu yo'ldan ketyapmiz ya'ni ko'p sohalarni biz rivojlantirishimiz kerak infratuzilmani rivojlantirishimiz kerak va bizga uzoq muddat kutib yig'ib sarflagandan ko'ra hozir imkoniyati bor past stavkali kreditlarni olib uzoq muddatli shoshmasdan uni to'lab borish yana bir tomoni borki agar xalqaro tashkilotlar ishtirokida yoki xorijiy investorlar ishtirokida qarz kredit liniyalari ochilgan bo'lsa bu loyihalarni boshqaruviga man o'zim ma amaliyotda ko'p guvohi bo'lganman loyiha boshqaruv ofislari tashkil qilinadi u loyiha boshqaruv ofislariga shu loyihani boshqa davlatlarda amalga oshirgan malakali mutaxassislar jalb e, qilinadi ularni oyliklari juda yuqori bo'ladi ular korrupsiyaga moyil bo'lmaydi va ular tizimli ishlarni amalga oshiradi har bir qo'yilgan e, maqsadlarga erishish bo'yicha batafsil o'sha rejalar tuziladi va bu rejalarga erishiladi ko'p hollarda bu jalb qilingan kreditlar asosida amalga oshirilgan loyihalar o'z muddatida o'sha uh, amalga oshiriladi va uh, keyingi bosqichga o'tiladi demak o'sha kreditni kredit olib qurilgan obyektlar ishlab ketsa demak o'sha kreditni yopishga ham ular mana elektrostansiya deylik yoki masalan temir yo'l deylik yoki masalan yer usti metrosi misol demak shular ishlab ketgandan keyin ular xayrulla aka o'zini o'zi qoplab boraveradida chunki ular mamlakatga foyda keltira boshlaydiku to'g'rimi man shunday deb tushunyapman kreditlarni qoplab va shu olgan kreditini foizini ham to'laydi va shu mamlakatda deylik bizda shu olingan kreditlardan daromad ham ko'rib boramiz ham xalqqa xizmat qilib boradi o'sha elektr aytganingizdek stansiyalar ham daromad ko'radi foizi oshadi va yana kredit olishga imkoniyati ko'p bo'ladi o'sha tashkilotlarni ham xalqqa yaxshi ham rivojlanishimizga yaxshi va qolaversa yana bir aytguvdingiz o'sha olinayotgan tashqi kreditlarni nazorat qilish korrupsiyani oldini olish avvalambor kredit berayotgan tashkilotlar ham sodda emas ular puxta shartnoma tuzadi o'sha kreditni vaqtida to'lab borilayotganligini qattiq nazoratga olib boradi bu ishlari yurishyaptimi yo'qmi agarda bironta bir muammo bo'lsa xalqaro sudlar bor sudlar orqali e, buni hal qiladi va qolaversa mana rossiyada haligi moliyaviy piramidalar bo'lardi va hokazo bizda bu narsalar yo'qku deyarli yo'q demak bizda qattiq nazorat davlat ham nazorat da olib boradi kim qarz olyaptiyu qanchalik u shuni uddalab to'g'ri maqsadli ishlatilyapti ertaga davlatimizga baribir bu obro'yiga haligi mana muhsin aka aytganlaridek qanchalik ishonchli investitsiya olib kirish mumkinligiga qonunlar ishlashiga ham baho berishadi tashqaridagilar shuning uchun o'zbekistonda mana shu investitsiyalar olib kirilganda ham ularni to'g'ri sarflanishi hammasi davlatni nazoratida bo'ladi nazorat bor yaxshi nazorat qo'yilgan bizda qolaversa agarda bironta muammolar yuzaga kelganda mavjud bo'lganda balki ommaviy unda ijtimoiy tarmoqlarda odamlarimiz tinch qo'ymas edi qancha blogerlar bor hamma har xil bir hammaga yetkazib qo'yishardi hozir shunchalik oshkoralik oldingi davlat rahbarimiz oshkoralikka katta yo'l ochib berdilar so'z haligiformda ham o'ninchi band qilib menimcha, albatta alohida band qilib oshkoralikka keltirildi chunki oshkoralik bor joyda taraqqiyot bo'ladi oshkoralik bor joyga investitsiya keladi shavkat miromonovich oshkoralikka so'z erkinligiga ancha katta yo'l ochib berdilar hozir bemalol ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilishyapti tanqidga olishyapti buni albatta buni man qilish ham mumkin bo'lardi lekin bu ishlar bo'lmayapti bizda oshkoralik ketyapti odamlar hamma narsadan xabardor xabardor hamma narsadan xabardor va qolaversa mana shu ikki ming yigirma har yilda tasdiqlanagan byudjetimizni ham ijtimoiy tarmoqlarda internetga kirib bemalol ochib qonunni mazmunini to'laligicha ko'rish hamma demak o'rganishi mumkin bu ham chop etilyapti hamma byudjetni tasdiqlanishi foydalanishi internetda hammasi bor xohlagan odam ochib ko'rib ko'rishi mumkin guvoh bo'lishi mumkin vatandoshlarimizdan hurmatli teletomoshabinlardan shuni iltimos qilmoqchi bo'lardimki agar biror bir blogerda yok biror bir ijtimoiy tarmoqda bir nima deydi xavotirli bir narsani ko'rib qolgan bo'lsangiz tashqi qarz to'g'risida byudjet va uni noto'g'ri o'zlashtirilishi siz o'ziz avvalambor kirib ko'ring hamma narsa ochiq oydin o'sha nima deydi veb sahifalarda turibdi mutaxassislarni maqolalarini izlab ko'ring bu bo'yicha juda ko'p mutaxassis ekspertlarimiz o'zlarini asoslantirilgan fikrlarini bergan va keyinchalik shu o'zinizni bu savollarga munosabatingizni shakllantiring bu juda muhim chunki har bir narsaga ilmiy nuqtai nazardan yondashish bu davr taqozosi marhamat mana biz ekspertlar <mülüyor> sifatida demaki har tomonlama batafsil oddiy sodda qilib keng ommaga o'z fikrlarimizni mulohazalarimizni yetkazdik shuning uchun xalqimizni demak mana shu byudjetni demak daromad qismi xarajat qismi yoki tashqi qarzlar bo'yicha o'rtoqlashdik va xalqimizni xavotir oladigan holatlari va bir qandaydir vaziyatlar yo'q deb baho bersak bo'ladi va shuning uchun rahmat demak bemalol omaavi vositalarda kuzatib borsa bo'ladi bularni mana xulosa sifatida nima demoqchimiz ijtimoiy tarmoqlarda haqqatdan ham o'sha jamoatchilik nazoratini kuchayganligi va shu davlat byudjeti bilan bog'liq bo'lgan qanaqadir muammolarni muammolarnisha fuqarolarimiz bilsa yoki aytaylik qanaqadir bir shu davlat byudjetini o'sha noqonuniy yoki noto'g'ri maqsadda foydalanayotganligi to'g'risida qanaqa bo'lsa mana vakolatli davlat organlari bor <laughs> bemalol murojaatlar <laughs> qilish mumkin chunki mana hozirgi kunda shu oshkoralik <laughs> ochiqlik siyosati natijasida har qanday o'sha ijtimoiy tarmoqlarda aholini e'tirozi sabab bo'lgan narsaga vakolatli organlar <laughs> <laughs> o'z vaqtida munosabatini bildiryapti shuning uchun biz o'ylaymiz bu narsani mani bitta taklifim muammoni olib chiqib o'sha ijtimoiy tarmoqlarda vahima qilgandan ko'ra o'sha mas'ul bo'lgan aytaylik vakolatli organlarga yetkazgan manimcha bu masalani tezroq yechilishiga o'zini imkoniyatini bergan bo'lar edi en endi ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz haqiqatdan ham bugun juda bir murakkab bu oson emas byudjet tushunchasi juda katta tashqi qarz ham ancha paytdan beri tashqi kredit deylik ancha paytdan beri jamoatchilik o'rtasida muhokama qilib kelinyapti biz shuning uchun siz hurmatli ekspertlarni chaqirib shu ikkita murakkab mavzuni bir tahlil qilishni iltimos qilgan edik demak mana byudjetimiz va tashqi qarzimiz to'g'risida muhtaram teletomoshabinlarimiz muayyan bir tasavvurga ega yaga bo'ldi degan umiddamiz lekin bu bitta ko'rsatuv bilan yakunlanadigan mavzu emas bu boradagi ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz va umuman man hurmatli ekspertlarimizga iltimos qilib qolardimki jamiyatda qaysiki iqtisodiy ijtimoiy muammo bahsu munozaraga sabab bo'lsa albatta o'z sohasini chuqur biladigan o'z so'ziga to'la javob bera oladigan mutaxassislar olimlar ekspertlar kelib shuni izohlashsa bu ayni muddao bo'lar edi biz o'ylaymizki bunday dolzarb mavzularga bag'ishlagan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun katta rahmat muhtaram teletomoshabinlar shuning bilan tashqi kredit tashqi qarz mavzusiga bag'ishlangan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'linglar